assalomu alaykum kanal a'zolari sizlar bilan eslaringizda bo'lsa kerak tdx birjasi haqida gaplashib o'tganedik uni aerdroplari va boshqa funksiyalari haqida gaplashib o'tganmiz juda ko'p marotaba ogohlantirdim ushbu aerdrop judayam yaxshi dorma ketirish haqda lekin ko'pchilik e'tibor bermadi va airdrop rasmiy ravishda tugadi va birinchi ido ham ular o'tkazib berdi undan tashqari endi esa ular o'zining ilk metaversiya o'yinni ishlab chiqdi ya'ni ushbu o'yinni o'ynaganiniz uchun va xarita bo'yicha harakatlanganingiz uchun siz tdx tokenlari va emerald tokenlarni ishlab olishingiz mumkin bo'ladi bu ham airdrop sifatida tarqatilmoqda hozir ushbu airdrop haqida gaplashib o'tamiz kanalga obuna qo'yishni unutmanglar demak do'stlar biz boshladik bir necha kun oldin biz ushbu ilova haqida ma'lumot berib o'tganmiz ya'ni td yuklab olasiz va har harakatlanganingiz uchun sizga pul to'laydi ro'yxatdan o'tganingizda ikki xil token beriladi va besh emeril va noikki tdx beriladi ro'yxatdan o'tishda işte, referal kod majburiy shuni unutmanglar mana yani, bu yerda referal kod kiritib qo'yilgan albatta shbu bilan ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi va ilovani mana shu havla orqali скачать qilib olasiz bunda tashqari play market allaqachon ro'yxatdan o'tgan td ro'yxatdan o'tish paytda mana shunday menyu chiqadi sizga mana shu yerda birinchi qata elektron pochtangizni kiritasiz va referal kodni man hu yerga kiritisingiz kerak ko'rdingizmi kontenent degan tugmasi aktivlashmaydi bu yerda va bu qr kodi orqali skanar qilishingiz kerak bo'ladi majburiy bu narsa Shuning uchun unutmanglar albatta video ostidaikkalasi ham bo'ladi ro'yxatdan n shundan so'ng siz ro'yxatdan o'tasiz va elektron pochtangiz tasdiqlab olasiz elektron pochtangizga xat boradi ko'pchilig bormagan xat bormagan bo'lsa spam papkasini tetishtirih bundan undagi muhim papka degan bo'lim bor papkanin har bitta bo'imini tekshirib chiqishingizkerak yoki promo aksiyala degan papkaga kirib tushishi mumkin shundan so'ng siz pin kod qo'yasiz hisobingiz uchun va ro'yxatdan o'tasiz bo'ldi endi biz hozir ilovadan davom etaman endi xo'sh <laughs> mana işte. uh, bu asosiy menyu hisoblanadi bu yerda siz ma'lumotlaringizni ko'rishingiz mumkin do'stlaringizni taklif qilishingiz mumkin va boshqa savollarga javob topab olishingiz mumkin bo'ladi mana bu yerda ko'rishingiz mumkin AirDrop ar rasmiy ravishda va Emerald. bu meta loyihasining loyihasinin ilk bosqichi ya'ni boshlang'ich bosqichi hisoblanadi xo'sh o'yindan tashqari siz do'stlaringizni taklif qilishingiz mumkin agar do'stlaringiz taklif qilgan paytingizda mana shu yerda shu kodlarni kiritasiz va mana shu QR <laughs> kodni skaner <laughs> qilib ro'yxatda hozir siz menga manrer kirgan paytingizda siz uchun nol butun nol butun nol bir tdx manga beradi bu judayam katta narsa emas lekin referal kirsangiz xursand bo'lar man, edik mana bu yerda ko'rishingiz mumkin hammasida nol butun nol bir judayam oz miqdorda beradi demak mana bu valid bo'limi valid bo'limini bölümü, ko'ramiz endi valid bo'limida siz birinchi marta ro'yxatdan o'tgan paytingizda sizda vali kredit valid degan bo'lim chiqadi kredit valid orqal siz yangi hamyoni ochib olasiz xuddi trust valid qanday ochgan bo'lsangiz bu yerda ham xuddi shunday ochib olasiz pul chiqarish hali tuhinmagan pul chiqarish esa listing bo'lgandan keyin almashinuv platformasida savdoga chiqqandan so'ng albatta amalga oshiriladi hozircha faqat sarmoyasiz ushbu tdtoenlarni ishlab olishingiz mumkin bo'ladi chunki tdx juda judayam mashhur bo'lib ketmoqda bir soat ichida işte, ikki yuz o'n million dollarlik tokenlarni sotib yubordi bu judayam katta miqdor shu uchun e'tiborsiz qoldirmaslik maslahat berardim xo'sh play degan bo'im bosangiz bu yerda play siz o'yin o'ynashingiz mumkin xaritalar orqali siz tokinlarni ishlab boshishingiz mumkin bo'ladi ya'ni yo'l orqali yurasiz yo'lingizda sizni tdx tokenlar kutib o'tiradi ya'ni birinchi bo'lim mana bu tdx yo'l xaritasida sizni tdx tokenlar kutib o'tiradi ya'ni bu yerda virtual ya'ni kamerangizni skanerlash orqali siz o'yin o'ynashingiz mumkin bo'ladi undan tashqari siz biron ma'lum narsani sotib olishingiz yoki biron narsaga xizmat ko'rsatishin orqali ham siz mana bu yerda pul ishlab olishingiz mumkin okilai ishlab olishingiz mumkin agar sizda bironta mrves yoki boshqa ma'lumotlar bo'lsa qr kod orqali mana shu skaner qilib olish orqali ham tx toenlar va to ishlab olishingiz mumkin bo'ladi demak birinchi map ya'ni artan bosamiz xo'sh xuddi shunday bosganlaringdanso'g mana bu yerda aidrop degan narsa chiqadi mana ko'rishlaring mumkin bu yerda mana shu narsada o'ttiz metrda yaqin atrofda yaqin masofada bo'lsangizgina bu tokenlarni olishingiz mumkin hozir man yonimda bitta bor ekan mana bo'ldi man oldim bu narsani xuddi mana shu yerda nol oltu yigirma besh dd qo'shiladi xuddi mana shu yerga borgan paytingizda bitta kirib chiqsangiz aka ko'rishlaring mumkin bo'ladi doshna ushun ql ishlab olishingiz mumkin bo'ladi bundan tashqari bu yerda ya'ni kuniga ellik td ishlashi uchun yana bitta bo'lim chiqadi ya'ni uning shakli boshqacha ya'ni sariq rangdagi tdx chiqadi agar uni siz omadingiz bo'lsa uni olsangiz siz ellik tdgacha olishingiz mumkin bo'ladi endi esa siz kamera skanerls orqali ham o'yin o'ynashingiz mumkin bu yerda so'ng xuddi mana shu yerda o'yinlar chiqadi o'yinlardan bittasini tanlaysiz 'inizga ma'qul va qulayini tanlashingiz kerak bo'ladi misol uchun mushuk tanlaymiz mushukni o'ynab ko'rgandim man kutasiz mana shu yerda skachat qilib o'lishini keyinchalik o'yinga kirib ketadizkaga b qo'yishni unutmanglar xuddi mana shu yerda ok degan tugmani bosish orqali siz ma'lumotlarni tasdiqlaysiz shundan so'ng kamera ishga tushadi bir necha soniyada mana biroz kutasiz xuddi mana shunday endi o'yin shakllari paydo bo'la boshlaydi ko'rgan bo'lsangiz eka uy shaklidagi shakllar paydo bo'lib boshlanadi mana shu to'liqligicha paydo bo'lishi kerak xuddi mana shunday an shu joy to'lgandan so'ng next degan tugmani bosasizlar bo'ldi mana endi mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar biza ящик degan narsa ko'rinyapti bu yяshikni man ko'rsatayotganim yo'q biza ho'zir skaner qilgan narsamiz ko'rsattupibdi bu narsani o'zi avtomat tarzda mana shunday o'yin men ya'ni virtual o'yin tashkillashtirilgan ko'rishingizdek <laughs> karton qog'oz hamma yo'g'in degan tugmani bosish orqali siz o'yinni davom ettirasiz ko'rayotgan bo'lsangiz aga o'yin mana shunday holatda chiqadi siz bu o'yinda кроб uchta каробка beriladi uchta коробкаda qaysi birida mushuk borligini topishingiz kerak bo'ladi agar topsangiz ag nolti yigirma besh td sizning hisobingizga o'tadi hozir man top olmadim eni qaytb o'ynay shu holatda qaytib qidiramiz endi ko'rayotgan bo'lsangiz aga to'qqizyu yetmish to'qqiz qancha edi manda tegdi endi esa o qirq besh bo'ldi bitta narsaga e'tibor beringlar imkon qadar e, skaner qilayotgan paytda shaklni uzoqroq masofadan olishlaring kerak e, uzoqroq masofadan olsanglar o'yin yaqqol ko'rinadi o'ynash osonroq bo'ladi hozir man yaqindan olganim uchun kattalashtirilgan holatda juda e, yam ko'p ko'rsatyapti shunday qilib o'yinni davom ettirasizlar yaxshigina o'yin orqali pul ishlasa bo'ladi Xolos, videomiz shu haqda edi bu yerda boshqa o'yinlar ham har xil shaklda va har xil turlicha o'ynaladi qiziqib o'ynab ko'rishingiz mumkin bemalol bu yerda mbiror narsa sotib olgan paytingizda sizga beriladi misol TDX mana futbolkalarni sotib olgan paytingizda ma'lum bırı, bir nuqta berdi hali tez orada ishlab chiqaradi bu yerda sizda sotib olganingizdan so'ng ma'lum bir skaner yoki skanerlash ya'ni qr kod orqali skanerlasangiz sizga ham mana bu yerda TDX va Emerald tokenlari beriladi judayam normal holatdagi nima iloba hozircha faqat virtual test ishlamoqda test rejimida ishlamoqda lekin sizga td toa ishlab olish uchun yaxshigina imkoniyat bu agarda sizda xohish bo'lsa ga o'zingiz bemalol ishlab olishingiz mumkin xo'sh video hammaga tushunarli deb o'ylayman ushbu videoni kanalda ko'pchilik tushunmaganligi sababli suratga oldik o referak kodi orqali ro'yxatdan o'tishni unutmaysizlar degan umiddamiz bu yerda ma'lumotlaringizni o'zingiz o'zgartirasiz xullas bugungi pul chiqarish haqida aytib o'tmoqchi edim pul chiqarish hali ochilmagan mana ko'rishingiz mumkin sent orqali biz nima qilamiz bu yerda email yoki boshqa nimalar orqali yuborishimiz mumkin onchain hali to'liq ishga tushmagan va sizga bebda komissiya kerak bo'ladi shuni ham unutmanglar hisobingizni keyinchalik to'ldirib qo'yasiz bu haqida alohida yana video amalga oshiriladi xullas bugungi videomiz shundan iborat edi xayr salomat bo'ling